Assalomu alaykum. Samarqanddan tomosha alpinlarimiz mana sotiladi, bolalari, takalari bor. Tug'gan, tug'maganidan bor mana. Hammasidan bor. Piyakok parosa, parodasidan ham bor. Sotiladi Samarqandda 1 litrdan 5 litrgacha beradi. Pullari kelishamiz. Samarqand Tayloq tumanida Ukrash mahallasida turibdi. Toza nasli hammasi. Yani shular birinchi qorin tuqqan 1 litr, 1 litr sut beradi. Yigirmataga yaqin eshiklarimiz. Hammasi sotiladi.